Assalomu alaykum. Keling, hurmatli mijoz. Sifatli azoblash xizmatidanmi? Ismim Elmurod. Bu Fil Food, o'sha fast food restoranimi? Aha. Siz kim bo'lasiz, hurmatli fuqaro? Ish boshqaruvchimi? Boshqaruvchi. Chetroq o'taylik. Biz tekshiramiz. Hozir agar bitta chang topsam, azoblaganda ham umuman sifatli azoblab chiqib ketaman. Burgeringizda agar muammo chiqadigan bo'lsa, oliy darajada azoblayman, aytib qo'yay. Qanaqa bo'ladi oliy? Duftam dara. Mana shuni to'liq aytaman. Aytib qo'yay. Kelishdikmi? Qani, boshlayman. Chang yo'q. Bu nima joy? Kassa mijozlarga qulay bo'lishi uchun kiruvchi qo'yganmiz. Sharoitlar mana. Klientlar uchun hamma narsa bor. Bu zona nima zona? Bolalar maydonchasi oilaviy keladiganlar uchun. Nechidan nechigacha ishlaysiz? Ertalab 7dan soat 1gacha ochiqmiz. Xursandmi hamma? Hozir mijozlar bilan gaplashsam, xijolat qilib qo'ymaysiz. Yo'q. Endi mahsulotlaringizga boringchi. Burger, twister, tandir lavash. Yana necha xil mahsulotlaringiz bor? Yo, bo'ldimi? Shu uch xilmi? Pizza deysizmi, club sandwich deysizmi? Xullas, 50 dan ortiq taomlarimiz bor. Hozir eng ko'p sotilayotgan mana shu twister, mana bu lavash, keyin mana burgerdan yeb ko'raman. Uka, nimadir muammo bo'lsa, lekin voy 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 voy, shunaqa azoblayman, bunaqa azobni ko'rmagansan, shan. Hozirgi qo'shiqni shan ertalabgacha aytaman. Qani? Tandir lavashni mazasi yaxshi. Ishxonada mandan tashqari yana oltita tekshiruvchi bor. Bundan oltita aytib yuborasiz, olib ketamiz. Ashyoviy dalil sifatida. Bundan ham o'rta tekshiruvchilarga oltita. 10ta. Boshqa tekshiruvchilar ham kelib qolishi mumkin. Ayting bolalarga, ular bersin. Hal qilamiz. Ha, oshna, turingsa. Ovqatlanib olmanglar, e. Ha, man hozir Namangan центр ida, mana 5 mikrorayondagi Fil Food bor-u. Ha, burger restoran. Ha. Ana shu yerda hozir bosdim. Paqqa ishonishdi. Bugun kvartirada banket bo'ladi. Aka. Bo'ldi, bo'ldi. Man hozir mana ashyoviy dalil sifatida oldim mahsulotlardan. O'zlaringni ham bir o'sha ekspertiza qilib, natijasini aytasizlar. Boshliqlarga chiqib ogohlantirib qo'ydimda. Yana qayerda bor? Yana ochmoqchi nechta filiallaring bor? To'rala filialimizda ham holat mana shunaqa zo'r. Yaqinda uy ichida yangi filial ochamiz, bemalol boraverasiz. Хорошо. Ehtiyot qilib mashinaga qo'ying. Hali. Ya, Roltoningiz to'xtatib tur. Man ishga. Season.